Xalqimizda uy olma, qo'shni ol degan gap bor. Bu bejiz emas, albatta. Yaxshi yomon kunlarda aynan qo'shnilarimiz birinchi bo'lib yordamga keladi. Bunday holat Qoraqalpog'istonda ham kuzatildi. Gap shundaki, Nukus shahridagi xonadonlarning birida yong'in kelib chiqdi. E'tiborli jihati shundaki, qo'shnilarning yordami bilan uy egalari va alanga ichida qolgan qizaloq hayoti saqlab qolingan. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga Nukus shahridagi Do'stlik bog'lari ko'chasi 40-uyda yong'in bo'layotganligi haqidagi xabar kelib tushgan. Voqea kunduzi soat 12lar atrofida yuz bergan. Uy egalari 1994-yilda hamda 1997-yilda tug'ilgan yosh oila egalari bo'lib, ushbu xonadonda ijaraga turadigan bo'lgan. Hozircha yong'inning kelib chiqish sabablari haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Өрттің көлемі үлкен екенігі есепке алып, қосымша жәрдем күшілер шақырылды. Әмде Нүкіс қаласы айрықша жағдайлар бөліміне тиесілі болған өрт құтқару экипажлары тарапынан өрт сапластырылды. Өрттің ұлымалық көлемі 72 метр квадратты құрайды. Қазіргі уақытта өрттің келіп шыққан себептер әмде материалдық зиян сұрастырулар дауамында анықталады. Өрт ақыбетінде дене күйік жарақатын алған пұқаралар бар, набыт болған пұқаралар жоқ. E'tiborli jihati mazkur vaziyatda qo'shnilar tez yordamga yetib kelishadi va zudlik bilan yordam berishga harakat qilishadi. Xususan, uy egasining yong'in ichida farzandi qolganligini takror va takror aytayotganini eshitgandan so'ng Barliq Jiyamuratov alanga ichida qolgan uyga kirib, 2019-yilda tug'ilgan qizchani olib chiqadi va uning hayotini saqlab qoladi. Uni aynani sindirib, aynan sindirgandan keyin anasini olib chiqqan ekanda yarim bor ekan, so'ng yarimni qaytdan sindirib, so'ng ishga kirib, so'ng ishda so'ng o'rtaroq жерде жатып деген нәресте. Сол кезде сипаланып баратқан кезде қолым тиді, соны мен сөйтіп шықтық. Сол анасының қатты жерде жылап отқанына шыдай алмай, сол ішке кіріп, сол нәрестені алып шықтым. Qizaloq hamda uning ota-onasiga zudlik bilan tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hozirda qizchaning sog'lig'i yaxshi, turli darajada kuyib tan jarohatlarini olgan, uning ota-onasiga esa tibbiy muolajalar qilinmoqda. Yong'inning kelib chiqish sabablari soha mutaxassislar tomonidan o'rganilyapti. Amina Qurbonyozova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.